Alaykum do'stlar. Bugun men Zafarchik va Umar 00. Iltimos, kanalga obuna bo'ling. Kechangi videoda umuman obunachi ko'p odam ko'rmagan ham 3 ta like. Bu nima bu? Ha, 16 ta obunachi. Bizni 200 kishilab ko'radi. 1 2 3. Nimaga uni chiqarmayapsizlar desangiz, nolni chunki men u bilan ko'p o'yinlarimni o'tkazibman o'shanga. Ertangi o'yin ham nolsiz bo'ladi. Mana hisob 1-0. Agar yutqazsam-chi? Yutqazsang ham farqi yo'q. Mana nolni o'zi gapiradi. Do'stlar, agar Zafarchik Umarchik yutqazsa, Zafarchikdan menga qarshi chiqadi Zafarchik. Nolga ya'ni. 1 2 3. Do'stlar, agar borki 1M obunachi yig'sak, artefakt bilan birga video olamiz. 1K obunachi bo'lsa. 1 K emas. 1 million kerak uchun. Ya'ni do'stlar, 1 million. Juda qiyin. U agar million bo'lsa, lekin ola olamiz. Do'stlar. Agar Harakat qilamiz. bugun million bo'lsa, borki 1 million bo'laylik, hozir bo'laylik, birdan artefakt bilan video olamiz. 1 2 3. Do'stlar, salom. Men artefaktman. Men keldim qishloqqa. Biz Zafarchik va Nur va Umar bilan birgalikda Minecraft o'ynaymiz. Agar 1 million obunachi yig'sak. Do'stlar, ko'ryapsizlarmi? Nur keldi. Ha, 0 0 ovozni o'zgartirib oladi. Nolning o'zi ovozi shunday, faqat 1 shunday 2 3. gapiradi. Burnini qisib qisib. Mana o'zi ovozi. Salom do'stlar. Men qishloqi emas, qishloqi. Do'stlar, kichik kulgili bo'lmasa, nima kerak video? Bittagina bilan. 4 0 mi? Jon bittagina qolgandi. Давай. Come back. Mana shu video 1 million like yig'sa, Manalar hammasiga iPhone 15 Pro Max olib beraman. Mayli, iPhone 17. 1,5 milliard like yig'di. Do'stlar, agar 1,5 milliard подписка yig'amiz, 5 ta obunachimizga iPhone 17 Pro Max olib beramiz. Agar hozirgina 1 2 3. O'zbekistonda 1 milliard odam bor. Telefon nechta? Telefon erta qilmaydi. Yeah! 4-1 hisob. Jon kelsa. Hisob 4-1. Зато men yutyapman. Yomon hayron qolyapman. O'zi 4-1 ga chiqyapti. Do'stlar, hozir men bilan nol bilan birga bir video oladi agar yutqazsa. Joning to'ldimi? Nechta video bilan nolta oldik? Nechta video? Joning to'ldimi? Do'stlar, salom do'stlar, men nolman. Bir, Meni ko'ryapsizlarmi? Jimbi. bir, Hozir. 1 2 3. 5-1 hisob. Do'stlar, endi nur bilan videolar qani nur kiradi videomizga. Agar 5 ta obunachi yig'sa, nur bilan birgalikda video oladi. 5 ta obunachi. Ama mana 5-0 ga yutdim. 5-1 ga yutdim. Mana 0 o. 0 o mana u. Endi hozir bu 0 to'g'ri, lekin ismi bo'lsin. Yo'q. 1 0 o'zi gapirsinchi, o'zi Salom o'ynayapti. do'stlar, men mana uydayapman, mana kallam qimirlatam, men nolman. Yana aldayapti deb o'ylamang. 1 hozir. Mana men hammasidan kuchliman. PPda. Hozir. 1 2 3. Do'stlar, urmayapti. Ko'rlaringizmi, meni 8 ta jon qoldi. Do'stlar, agar 2-1 chiqsa yutqazib qo'yadi. 1-1, lekin yutqazishimiz mumkin. Yutqazishlari mumkin emas. Mumkin. Yutqazasizlar. Do'stlar, bugun 5-0 ga yutamiz Zafarni. Ishoninglar. Agar Ha, uching burun uyushdi. Ma, 6 sabni ko'p gapirmay. bugun 10 ta obunachi kelsa, 1 2 3. Zafarni 10-0 ga yutamiz. 10:00 ga o'tamiz agar 10 ta obunachi kelsa bugun. Agar hozir kelsa, hozir 10:00 ga yutish videosini ham qo'yib beramiz. O'zimiz. Agar shu videodan 10 ta obunachi kelsa, men bu videoni hozir Do'stlar, keyingi qismlarini agar olmoz. bugun 15 ta подписка kelsa, Keyingi qismi. Blockcraftda o'ynaymiz. Ya'ni Bedwarsga ejimi? Bedwarsda Jontilsin. video olinadi. Bir Yo, 1 2 3. Yangi versiyada ham o'ynayman men. Do'stlar, yangi versiya 2 kishi o'ynab beramiz. Balkim 3 kishi ham bo'lishi mumkindir. Wo! 3 Necha necha? 3 0. Do'stlar, buni yutolmasam, lekin подписка bo'lsangiz, agar buni yutsam, Agar men like yutsa, bosasizlar. Obuna bo'lasizlar, agar bu yutsa, like bosasizlar. Hozirdan bosib qo'yaveringlar. Kuymaysizlar. Agar jimbi jon to'lsin. Endi bular buni fursat yo'q ruhda endi. Do'stlar, agar 10 ta obunachi chiqsak, oltin sabzi bilan jang urushamiz. 1 2 3. Hozir nima urishyapsiz? Oltin sabzisizmi? Oltin sabzi bilan. Bolta molta qilib. Oltin sabzisizmi? 3 0 hozir 4 0 mi? 4-0. Do'stlar, 4-0. Qayerdan bilasiz? Balkim yutib ketishim mumkindir bitta qolganda. Ha, qanday kam qilar ekan ular? Hozir men uni yutib olaman. Aytdim-ku, bittasi 5 1 bo'lsa, bittasi 5 0. 1 2 3 boshlandi. O, Do'stlar, mana bu endi- 4 1 o'zi, 4 Do'stlar, 1. endi like bosmasalaringiz bo'lmaydi. Like bosinglar. Agar bitta obunachi kelamiz desa, mayli. Bitta obunachi emas Yana ko'p. bitta o'ldirib 1 2 3. Obunachi chiqadi. Jonim to'lgani yo'q. Ey, Do'stlar, jon to'lmasa qanday urushsak bo'ladi, do'stlar? Ko'rdilaringmi? Bari men kuchliligimni. Agar 2 ga 1 bo'lsak, yutqazaman lekin. Chunki 2 kishi bilan zarba bersa, har bittasi ikkita. Bu degan 5 zarbada o'laman. 1 1 2 3. Lekin agar e'tibor berayotgan bo'lsalaring, ba'zi bir yarimtadan ketyapti jon. Jimida, to'xta. To'xta, jon to'larga qo'ygan ekan, ya'ni PUF. Do'stlar, jonim to'lib olsin, o'yin boshlaymiz. Jonim to'ldi, endi Hozir jim o'tir. Monet Talks. Do'stlar, meni 10 ta 1 2 3. Do'stlar, agar 1 million obunachi yig'amiz, bajarib boshlaymiz. 1 million. Bitta iPhone 17 beramiz xohlagan kishiga. Do'stlar, 4-2 bu nima degani? Nur zo'r, like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Hozir ko'ramiz o'zi. Давай endi borquchim o'yna endi. O'z boshiga borquchim o'ynayotgan, undan keyin o'ynamay qoldim. Do'stlar, Umarni bu bemalol yutadi. Umarni men yutaman. Agar bugun 5 ta obunachi kelsa, Umar bilan birga bir PvP bo'ladi. Ha, olmasa sahiga. 1 2 3. Do'stlar, agar bor-ku 1 milliard obunachi keladi-ku, biz endi drakonga boramiz. Do'stlar, yutqazdim 5-2 ga. 5 2. Endi obuna va layklarni bosib qo'ying, iltimos, help me. Shu videoni oxirigacha ko'rganlar 3 raqamni yozib qoldirsin. Qani kim oxirigacha ko'rgan ekan. Mana sizlarga rahmat videoni oxirigacha ko'rganlaring uchun va kanalga tezroq obuna va like bosing. Obuna qaytaramiz.